Кирин Жаббаров. Ассаламу алейкум, давлам алейкум. Ва алейкум ассалам, келин. Хош, Жаббаров, тайёрмисиз? Қўлдан келганча, домла. Лекин шу агар иложи бўлса бир илтимосим бор эди, домла. Агар йўқ демасангиз. Хоп, хоп. Шу биласиз, Самарқандликман, йўл узоқ, аёлим ҳомилador эди, ой куни яқинлашган эди, биринчи фарзандимиз. Шунга ёнида бўлмасам бўлмайди, домла. Иложи бўлса, ҳеч бўлмаса 3 бўлса ҳам қўйиб бера олмайсизми? Вақтлироқ кетардим уйимга. Майли, қўйиб берамиз. Аёлингиз ҳомилador эканлар-ю. Боравори. Ростами, домла? 3 эмас, 5 бўладими? Ҳазлашмаяпсиз, ишқилиб, домла? Ай-ой-ой-ой, не ҳазлашамиз? Раҳмат, раҳмат. Жаборов, олдин битта саволимга жавоб берсангиз. Мабодо, шу пешанамга ахмоқ деб ёзиб қўймаганми? А? Йўқ, ёзмаган, домла. Қани, билетни олинг. Ўзингни қўл имтиҳон вақти. Мана шунақа. Кимнидир хотини ҳомилador бўлиб қолади, ё бўлмаса яқин қариндош оламдан ўтиб қолади. Тўғрими? Тўғри. И? Узур, домла. Узур, узур. Жаборов. Имтиҳон вақтида телефондан фойдаланиш мумкин эмаслигини биласиз-а? Билас. Биламан, домла. Шундай шароит учун турдим-ку ҳозир. Бир дақиқа. Алло. Ассалому алайкум, Жасур ака. Оситор бошламадими? Йўқ, ҳали, лекин келяпсизми? Siz yonimda bo'lmasangiz bo'lmaydi, Jasur aka. Bo'l, bo'l, boraman. Sitor uchun turdim-ku, oxirgi fanim. Shunda yopaman, boraman. Sal tushunmaydigan domla. Zo'r domla, sitor zo'r. Azgina gapirib bersam bo'ldi. Qo'y beraman bahoyin deyaptilar. Sharoitimiz tushunyaptilar. Xo'p, endi meni bezovta qilmay tur. Bo'ldi, domla. Jabborim. Yana bir marta telefon. Uzr, domla. Uzr, domla, yana bir daqiqa uzr. Алло, Жасур ака, келяпсизми? Хоз чун турдим-ку, Ситор, имтиҳондаман, безота қилмай тур, тезроқ топширсам, тезроқ бораман, хоп? Қўрқяпман-да, Жасур ака. Сиз ёнимда бўлмасангиз, мен нима қиламан? Қўрқма, ассалом, улгураман, хоп? Агар улгурмасангиз, мен сизни ҳеч қашон кечирмайман. Хоп. Энди мени битта ўп қўйинг. Ситора, мен имтиҳондаман ва домла менга қарап турдилар. Қийинми шунчалик? Бўлдими, кўнглинг жойга тушдими? Энди мени безорда қилмай тур. Яна бир марта телефонни чиринласа, имтиҳондан чиқазиб юборман. Тушундингизми? Жасур, ёмон қиляпсан-у? Нима телефонингчу? Мана хоттининг телефон қиляпти. Отаханов. Bu yerda imtihon ketyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Voy domla, yomon qilyapsiz-ku. Alo. Xotini homilador bo'lsa, tug'ib qo'ysa sizdan bo'ladimi? A? Nima? Oshlandimi? Chuqur-chuqur nafas ol, homi tug'may tur, men hozir yetib boraman. Chuqur nafas olmasang, tug'ib qo'yadi-yu. Chuqur olmasa ekan, tug'ib qo'yarkan. Jabborim, Jabborim, imtihon. Yomon qilyapsiz-ku, domla. Ko'rib turibsiz sharoitini. Assalomu alaykum. Xo'sh, Samarqandga borish kerak-ku, faqat juda ham shoshyapman. Ha, bo'ldi, olib borib qo'yamiz. Darhol ketamizmi? Bitta deb olib qo'yamiz. Mana mashina, o'tiring. Samarqand, Samarqand! Hoziroq yuramizmi? Shuni 3 kishini olaylik, ketamiz. Samarqand 3 kishi. Okay. 4 kishini pul to'layman. 4 kishi. Endi yo'lga birga tushimiz, tanishib olsak. Ismingiz nima? Jasur ismim, Jasur. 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 Yaxshi eshitiladi lekin. Jasur. Lekin yana bitta ism bor, bilasizmi? Jamshid. Zo'r, ha. Men ismim Jamshid. Xursandman. Lekin jiddan boshlanyapti. Yaxshi bir-biriga. Yo'lda bir zerikmay ketamizmi deyman-da. Qale. Zo'r. Bu shoshilib
Qayer ketyapsiz? To'r kishining pulini to'lab. Uyga shu ayolim homilador. Iya. Oykun yaqinlashib qolganda Ota bo'ldim-mu? Ota bo'ldim-mu? Ayt. Tabriklayman, tabriklayman. Rahmat, rahmat. Birinchisimi? Xudo xohlasa. Iya. Yaxshi bo'ldi-yu. Siz kuyov bola Toshkentda. Kelin poshsha Samarqandda. Unsiga homilador. Qiziq, qiziq, juda ham qiziq. Sir bo'lmasa nima ish qilasiz Toshkentda? O'qiyman, talabaman. Aha, yaxshi. O'qish kerak. 4-chi kurs. Ha, 4 yildan biri. 4 yildan biri? Bu yog'i qiziqarli bo'lib ketdi-ku bu yog'i. Siz 4 yildan biri Toshkentda o'qiysiz. Xotin homilador. Aka tushunmadim. Nima demoqchisiz bu gapingiz bilan? Men tez-tez borib turaman uyimga. Yo, men shunaqa demoqchiman. Faqat qiziqarli narsalarga qiziqaman-da. Qiziqarli bo'lgani uchun qiziqib ketib qiziq-qiziq gaplardan gaplashib ketaylik deyapman. Shu. Lay la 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 lay hey. Endi mana shu yerda benzin quyib olamiz. Bunda haydovchi degan mashinani tayyorlab, yoqilg'ilarni quyib, yo'lga tayyor qilib qo'ymaydimi? Hey. Yoshlar, hamma narsani biladi. Men qarang. Benzin quyish uchun pul kerakmi, kerak? Pul kimda, mijozda? Mijoz kim? Siz. Ya, ha. Voh, voh, hey. Gapga sal shunaqa ustaroman. O'rtoqlarim nuqul, gapdonsan, gapdonsan deydi. Lekin qani nuqul meni yo, uni aytolmayman nima deyishini. Uni aytolmayman nima deyishini. Shunga pulda oling, pulda oling, puldan. Hozir yarmini beraman. Yarmini Samarqandga borganimizdan keyin beraman. Faqat iltimos, tezroq hayding, tezroq boraylik. Bo'ldi, bo'ldi, bu yog'ini yo'l ko'rsatadi. Yarmini keyin berasmi, hozir berasmi? Assalomu alaykum. Iya, ukam, yaxshimisan? Jabbormidi? Abdulla. Ha, Abdulla, Abdulla. 80 dan to'ldirib qo'yib berasan. 80 yo'q edi, aka, faqat 91 bor edi. Unda bunday qilamiz. Sen 91 qo'ya berasan, men 80 ni narxida to'layman. Qale, kelishdikmi? Yo'q, aka, to'r kelmaydi-de. Ko'p olaman. Juda ko'p olaman. Umringni mana shu yerda ishlab, bunaqa ko'p benzin quymagansan. To'rsa. Qancha olishingizning ahamiyati yo'q, aka. To'r kelmaydi. Bu bizdan nima qilyapsan, boydan biri? Shoshilmay tur, savdolashyapman-ku. Bozormi bu senga, boydan biri savdolashasa? Yes, seni qara. Haydagan mashinasi o'zi Matiz. Tog'im qopdi, mana voqmasini qiladi. Nexia qaysi nima bo'lardi? Chalg'ima, chalg'ima Abdullajon. Chalg'ima, chalg'ima, chalg'ima. Abdullajon ko'zlarimga qarab tur. Qara, yumma ko'zingni, yumma. Sen 91 to'ldirib qo'yaverasan. Men yarmini 91 narxida, yarmini 80 narxida to'layman. Kelishdik-a? Yo'q, aka. Bo'lmaydi. Benzin olasizmi, yo'qmi? Mashinalar kutib qoldi. Olmasam hazillashib kirmayman benzin kalonkalarga, xo'pmi? To'ldirib qo'y 91, qo'y. Xo'pmi? Ma'lum bo'lsin. To'ldirib qo'y 91, to'ldirib qo'yib tasha. Nexiaga ko'proq ketadi. Odamlik ham hayronsan. Asabiy, asabiy. Shu. Endi gaz quyib olishimiz kerak. Hozir benzin quydik-ku. Ha, benzinda Toshkent Samarqandga qatnaydigan bo'lsam, uyim yoqda tursin, mashinam yoqda tursin, mashinam kaltini ham topa olmayman-ku. Sotib yuboraman undan ko'ra. Ha, unda benzinni nega qo'ydik shuncha vaqt yo'qotib? O'zi ehtiyot shart. Inson chunki ehtiyotini qilib yurish kerak. Mana misol uchun gaz puf etib tugab qolsa siz itarib yurmaysiz-ku mashinani. Men itarsim kerak. Shuni aytaman-da men ham. Qo'yib olishimiz kerak gaz. Ha, bo'pti unda tezroq kiring, tezroq qo'yaylik, tezroq boraylik Samarqandga. Menga qolsa bir deganda shunday kirib, shunday quyib, shunday qaytib chiqqan bo'lardim. Ammo lekin gaz quyish uchun nima kerak bo'ladi? Pul kerak, pul kimda, mijozda? Mijoz kim men? Yashang. Mana.
پولیس خمسانه بیار بولن بو من آخر کی پولم چون آلینده گازیزی تیز را آقویب من سمرخنگ آبار کوین هیچ قنقه ما ماستست چون تر آلدم من بولده چون نگه از قویمز ده که این هیچ قنقه بر ما ماستست آل بار قویمه گست قویدگن جایگه یولوچلم نکرش مکم مست شونی چون هوانو درخته ایده کسب درسیز شونی کرم من شونی قویه من شونی چکم من تیز را بولارسیز فقط حاضر جم بلی همه سیخش Qalaysan? Gaz bor, lekin narx tushmagan va kelishtirib ham bera olmaymiz. Eng muhimi 100 tali balonga 70 tali narxi umuman to'g'ri kelmaydi. Hop, so'rash qo'y, so'rash. So'rash. Jabbarmidating? Anvar. Anvar. Shlankan ulimi? Ha, ula, ula. Shlankan tomosha qilish kelmaganman-ku. Gaz qo'y shoqobchasin xo'jayiniga o'xshaydi. Ey, ukacha bor. Shu 2000 sim tushib beramaysanmi? 2000 sim. Kelyapsizmi? Ha, kelyapman, kelyapman. Sen ozgina shoshmay turgan, xo'pmi? Avtobusga chiqib qolmadingizmi yana? Yo'q, avtobusga chiqmadim, mashinadaman. Mana mashinadan ovoz eshitilyapti. Hozir qayerdasiz? Mashinadaman, mana. Alo. Tezroq keling. Ovoz eshitilmayapti, uzilib qolyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Samarqandga. Xo'p. Faqat juda ham shoshyapman. Xo'p, xo'p. Shu pulim yo'q edi-da. Yo, peshini. Samarqandga. Mayli oke. Faqat shu pulim yo'q edi. Pulim bormi o'zi? Samarqand bir kishi Samarqand. Una hazillashmaydi. Bilasiz-ku juda ham shoshyapman.
Uni ustiga odam asabiy bo'lib yurdi shu kunlarda. Siz Toshkentda, xotin Samarqandda. Shunchalar shoshayapmiz. Vay! Vay! Nima bo'ldi yana? Xas, xas, xas. O'rtog'im qo'ng'iroq qilib qoldi. Shunda gaplashib olay. Alo? Qalaysan? O'rta, ishlaring yaxshimi? Uyingdagilar yaxshimi? Ne yo'q ketding? Yo, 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 bemalol gapiraver, gapiraver. Qayerga ham shoshardim? Hech qayerga shoshmayapmiz. Aytgancha, biroz shoshilyapman, biroz shoshilyapman. Bir yigitni Samarqandga olib ketyapman hozir. O'zi 4 yildan beri Toshkentda o'qir ekan, lekin xotini Samarqandda. Eng qizig'i xotini homilador. Yo, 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 noto'g'ri tushunma, deya kulasan, noto'g'ri tushunma. U uyga tez-tez borib kelib turar ekan. Bo'ldi, tushuntirib qo'ydim, xotiraman. Ana uch nima bo'ldi? Va, yo'q. Shunaqa ishlar bo'lib ketdim, ha? Menda ham yo'q-da, bo'lmasa jon deb yordam bergan bo'lardim. Qara, har kuni mensimdan tashab qo'ysin, 10 kunda yig'ib qo'ysan, o'sha 10 mingni, to'g'rimi? Ortmayapti degan. Hozir to'xtab turib so'rab ko'raychi. Sizda 10 ming yo'qmi? Yo'q ekan, so'radim hammadan, yo'ldagilardan ham so'radim, hech kimda yo'q ekan. Keyin biz Samarqand ketyapmiz, bilasan-ku. Hozir 11:20 bo'pti. Shoshyapmiz deyapman, aka. Soat so'rayapsizmi, o'ylayapman men. Xo'p, ketdik, ketdik. Endi do'stim. Yoshligingda ancha bo'lmag'ur bola bo'lgansan-da. Ajoyib, ajoyib, xo'sh. Yana nimalar bo'lyapti o'zi? Qo'yib tur. Menimcha kimdir urib yubordi. Kuchim bo'lmasa ish qilib. Voy! Senga emas. Sen deb kuch urib yubordi. Endigilik salom et. O'lib qolmadim, o'lmagani. O'lib qolmagani, o'lmagani, qarang. Men qara olmayman. Menimcha o'lgan nafas olmayapti. Yo'q. Kichuni o'ldirib qo'ydi. Bo'pti aka, bitta kuchi o'lsa o'libdi, keta qolaylik. Vaxshiy odam ekansiz. Qaytib kelmasam bo'lar ekan. Kasib yeching. Barda jo'nat yurtga bor. Olib keling. Nima qilamiz? Kuchini ko'mib, ruhini shod etamiz. Boring. Voy. Bechora oting nima edi? Voy, tili chiqib qopti. Yoshligimda men bilan hech kim do'st bo'lishni xohlamagan. Men juda ham yolg'iz o'sganman. Kunlardan bir kun. Kunlardan bir kun. Kunlardan bir kun. Qayerdan ayoz eshitilyapti? Men gapingiz ta'sirli chiqsin deb chalgandim. Bor, naryoqda chal. Tu-tu-tu-tu-tu qilib gap-gapga qo'shtirmayapsan. Xo'p, xo'p, bo'pti, xo'p. Odamlarga yaxshilik ham qilib bo'lmaydi. Nima deyotgandim? Yoshligingizda hech kim siz bilan do'stlashmagan ekan, kunlardan bir kun. Ha. Kunlardan bir kun.
dadam menga kichkinagina kuchukchani sovg'a qilib olib keldilar. Bet bunda juda ham xursand bo'ldim. Biz u bilan tunu kun birga o'ynardik, juda ham tez do'stlashib oldik. Men uni umuman qiynamasdim, umuman azor bermasdim. Kunlardan bir kun men unga babochka galstugi sovg'a qilishga qaror qildim va uni taqib qo'ydim. U bundan juda ham xursand bo'lib ketdi. Avvaliga tupurchilay boshladi, keyin esa sekin yotib ko'zlarini yumib uxlab qoldi. Avvaliga men hayron bo'ldim, kuchuk ham shunaqa tez uxlab qolishi mumkinmi deb. U shu yotishda 3 kun uxladi. Keyin bilsam, u o'lgan ekan. Men deb baqirdim. Bilib ol. Kuchuk boqsang, unga hech qachon galstuk babochka sovg'a qilma. Ular bu xursandchilikni ko'tara olmas ekan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Who let the dogs out? Yaxshilikni bilmagan it hozirgi kuchulagan ishonchu o'zini o'lganga sovg'agan qarasang-chi. Menimcha bu kuchuk bizdan pul talab qilmoqchi bo'ldi. Aniq. Nimalar deyapsiz? Kuchuk qanaqa pul talab qiladi? Bilmasa ekansan ularni. Ular ham nimandir hisobiga yashash kerak-ku. Ularni ham haliganu itlarni ovqat bor-u, ha, pedigri yegis keladi. Bilasanmi nech pul turishini o'sha pedigrini? Lekin mazasi jap boshqachadi. Mazasini qayerdan bilasiz? Yo'yib ko'rganmisiz? Ya, unaqa jo'q ko'p yemaganman. Kreshki deb o'ylab bir yeyvorganman, shunaqa. To'xta, to'xta. Nima qilyapsan? Esing joydami? Nima qilib yo'l o'rtasiga chiqmay, amnaq-mamnaq qilasan? Yo'qki, sen ham bizdan pul talab qilmoqchimisan, ha? Yo'q, aka, qanaqa pul? Xotinim homilador. Shunday qilmasam hech qaysi mashina to'xtayotgani yo'q. Shunday bizni pop qishlog'idagi tug'ruxonaga tashlab o'ting. Nima qishlog'i? Pop. Nomajoyib aka-na, to'g'risini aytsam biz to'g'riga Samarqandga ketayotgandik. O'zi tug'ruxonangiz qayerda? Akajon, mana shu yerdan o'ngga qayrilamiz-da, jichi yuramiz. Aka, uzr, juda ham shoshayapgandik lekin. Akajon, iltimos, bizni bu ahvolda tashlab ketmang. Bolamga bir narsa bo'lsa, men chida olmayman. Iltimos, juda ham og'ir ketyapti. Yana azgina chidagin azizam, xo'p. Azgina chida. Voy dadasi, chidolmayapman. Voy, o'rib ketyapti. Yana azgina chidagin, azgina. Voy, boshlarim. Ha? Voy. Jichcha degandingiz. 1 soatdan beri yuramiz-ku. Qachon yetib boramiz? Yana jichcha qoldi, aka. Yana 1 soat yuramizmi? Yo'q, yo'q. Rostdan jichcha qoldi. Shuncha paytdan beri aldayapkanmidingiz? Yo'q, aka. Shunaqa paytda ham odam aldaydimi? Azgina qoldi. To'g'ri, aka, uzr. Juda ham o'zi asabiylashib ketyapman shu kunlarda. Boshi. Qoningizda musiqa ovozi eshitilyaptimi? Yo'q. Musiqa emas. Bolam bu. Ha, bu yerda bola bor, musiqa nima qiladi? Balki qo'shiq aytayotganmidir? Voy dadasi, bolamiz qo'shiqchi bo'lsa kerak. Balki. Og'rib ketyapti dadasi. Ana jim bo'lib qoldi. Ana yana boshlandi. Eshityapsizlarmi? Yo'q. Dadasi, bu qo'shiqchi bo'lsa kerak, bolamiz. Menimcha sizga shunday tuyulyapti. Amakisi. Sizga shunday tuyulyapti. Menimcha sizni mana bu magnitofoningizdan bu qo'shiq chiqyapti. Bolam ko'chada. Voy. Tomim ketyapti mikan? Jamshidagi sizga ham eshitilyaptimi? Ulug'bek Rahmatullayev chaqaloqlar qo'shig'i. Kelinni qornidan chiqyapti.
to'g'risini aytsam, menga shu qo'shiq rosa ham yoqadi. Bluesdan o'tkazib berarsiz. A mayli, sheritdan o'tkazib berarsiz. Tezroq o'tadi. MCS'dan SMS geldi. İnsofsuz ekansizlar. Ovozni o'chirib qo'ysang, ularmiding? Voy, a men qayerdan bilay? Bo'pti, ko'p gapirmasdan qorningga tiq. Ovozni o'chirib qo'y. Dadasi. Ha? Balki kerak emasdir. Yo'l kerak, shunaqa puling ko'payib ketganmi? Qo'ying shu ishlarni. Tiq qorningga, ovozni o'chirib qo'y. Xo'p. Voy, dadasi. Ha? Telefonim qani? Odamlarda ham insof qolmayapti aka. Xotinim homilador deb ham aldiydimi? Ertaga xudo ularni jazolab qo'yishdan qo'rqishmaydimi? Men esa rostdan homilador ayolimni oldiga bormay, ularga yordam berib o'tiraman. Ey, qo'y ukam, siqilma. Bunaqa odamlarga e'tibor berish kerak emas. Ya? Nega to'xtadik? Ey uka, qizlarni tashlab ketmaymiz-ku. Ko'chada qolib ketmaydi-yu, ular ham birovni sinisi, birovni qizi, sen ham sinini kimdir tashlab ketsa g'alati-ku, to'g'rimi? Bo'pti, xo'p, tezroq, faqat yordam berib, tezroq ketaylik. Aka, bilasiz-ku, shoshyapman. Bir deganda hal qilamiz. Assalomu alaykum. Voy, shunaqa chiroyli qizlarni mashinasi buzilib qoldimi, a? Yurdik, oxiri buzilib qoldi. Ana endi sira ham o'tmayapti. Tuzatib bering, amaki. Amaki emas. Oke deng. Yo. Jamshidakaxon. Yo. Ha. Jamaka. Xo'p, jamaka, tuzatib bering iltimos. Oke, pulingizni beramiz. Pul to'g'risida bu yerda umuman gapirmang. Kerak bo'lsa men sizga beraman o'sha pulni. Pulga muhtoj bola emasman, soat rasa qimmat, bosh kiyim umuman qimmat. Men chin yurakdan mana shu yerdan yordam berishim mumkin, yurakdan. Demak, mashinalar buzilib qoldi, to'g'rimi? Xo'p. Ko'ringchi. Xo'sh. Qizlar, a benzinlar qolmayapti-yu. Benzin quyursanglar bo'lmaydimi? Oynani oldi. Qib turgandan ko'ra. Voy, endi nima qilamiz? Nima qilardik? Benzin qo'yamiz. Quyishga qo'yamiz, benzinni qatdan olamiz. Yaqin orada benzin shoxobchasi yo'qmi? Bir tomchi ham yo'q. Sizda yo'qmi, amaki? Amakimas? Jamaka. Sizda bormi? Menda yo'q-ku, lekin mashinada bor. Mashina esa mashina yonida turgan yigitniki. Lekin u rasa pas. Ziqini qishda qor sursang bering. Unda siz dedingiz-ku? Rulda men edim. Men uni haydovchisiman. Ha.
professional haydovchi. Mayli, hech bo'lmasa sotar, pulni beramiz, sotib olamiz. Voy, endi men borib yalim o'tirishni yoqtirmaydigan haydovchiman. Borib iltimos qilishim mumkin. Endi bilmadim, sizlar uchun. Iltimos. Yana bitta deding. Iltimos. Endi sit. Iltimos. Voy, ketdim. Yes. Ketdikmi? Eyka. Qizlar-chi, bizni dala hovliga taklif qilyapti. Bassenlari bor, cho'milish havzalari hamma sharoiti bor. Bir dam olmaymizmi? Charchab ketsa qaragin. Jinniroqmisiz? Siz nima deyapsiz? Qanaqa dala hovli ko'ngilga dam olish sig'adimi hozir? Menimcha ko'nmayapti. Rostdan ham ziqni ekan. Bo'ling haydang mashinani, ketdik. Bir daqiqa. Xo'p, berishga ko'nmadi-yu, lekin sotar ekan. Mayli, olamiz, olamiz. Faqat shu litra 5000 5000 5000 6000 da de. Nima? Ziqni pas bo'lsa men nima qilay, a? Ziqni pas odam. Voy, ziqni emas. U do'stingiz qaroqchi ekan. To'ppator. Qizlar boshqa ilojimiz yo'q. Nima qilamiz? Olamiz. Ha, mayli, olib keling, olamiz. 7000 san bo'lar ekan. Hozir Kiliter satsam, chiqadi. 5 litr satsam, chiqadi. Ana shu yerda-da. Nima qilyapsiz? Qizlarga benzin beryapman. Ko'chada qolib ketmaydi-ku. O'zimiz benzinsiz qolib yo'lda qolib ketmaymizmi yana? Xotirlamay, xotirlamay. Hammasi rejalashtirilgan. Sop ham kerak-ku. Ula ham birovni qizi, birovni singlisi. Juda bir savob ish qiladigan odamga o'xshaysiz lekin. Детка бомбада. Ух, эта девушка бомба-бомбада. Взглядом манит меня, будто это надо. Ты попал с волчий капкан, детка. Покажи, что умеешь, детка бомбада. Танцует она, будто для меня. Я ее султан, она моя султанша. Дунча я масал гузанч, роли бормаса. Эй, офа ты джон, он детка бомбада. Детка бомбада. Narsani hisobga olganman deganingizda meni mashina itarib ketishimni nazarda tutganmidingiz? Hech qachon sizdagi boqib beg'am mas'uliyatsiz odamni ko'rmaganman. Shoshayapkanimni bilib turib berib yubordingiz-a benzinni. Haqorat qilmang, haqorat qilmang. Men chin ko'ngildan yordam berdim. Qayerdan bilaman yo'lda gaz shoqobchasi ishlamayotganini? Xullas, men juda ham charchadim. Endi siz mashinani itarasiz, men rulga o'tiraman. Axir senda prava yo'q-ku. On tezlikda boshqarish uchun pravani kerak yo'q menimcha. Men seni mashina haydashingga shubhalanayotganim yo'q. Shuni bilib qo'yish kerakki, yo'lda dan xodimlari bo'lishi mumkin. Mashinani jarima maydonchasiga tiqib qo'yadi, uni ustiga. Sug'urtang ham yo'q-ku. Nima bo'ldi, amaki? Endi sizlar buzilib qoldinglarmi?
Ha, mana bu saxiy inson hamma biznesilarga berib yuborganiga o'zimiz biznes qolib ketdik. Ularni saxiy deb bo'ladi, lekin siz nima? Mayli. Biz sizlarga benzinni sotamiz. Xuddi sizlar bizga bergan narxda. Tekkingami savob uchun? Voy. Kulgili. Savob uchun 6000. 5500 dan. Pulingizdan 2000 kam chiqdi. Shunaqa qilib odamga savob ham kerakding. Qizlar, himmatingizlar uchun kattakon rahmat. 5500 dan benzin oladigan ahmoq yo'q. O'zimizda benzin bor. Bemalol ketishingiz mumkin. Mayli, o'zingizlar bilasizlar, Alivederchi. Xayr. Uka, unaqa qaraysan? Bu biznes. Shaxsiy ish narsa yo'q. Shaxsiy ish narsa yo'q, lekin meni nomim qoralab sotilgan va eng qizig'i ulardan benzin olish o'rniga ketqizvordingiz. Ukam, nima baqirasan? Jinni pindira olmasmisan? Bu 5500 dan benzin oladimi? Uni ustiga o'zimizda benzin bor bir baklashga. Mana, olib qo'yganman. Unda nima shuncha paytdan beri men mashinani itarib keldim. Boya qo'yganimizda shoqobchagacha yetib olmasdik. Ana endi quysak, yetib olamiz. Xavotirlanmang. Qizishmang. Asabiylashmang. Chorasini topamiz, hammasini o'ylab qo'yganmiz. Ey xudo, bor kunimizcha o'ldirib qo'ymaslikka o'zing kuch ber. Nima deding? Xo'sh. Haligani, anu daraxtni oldi turib tursang, shunday kirib gaz quyib chiqaman. Ma'lum, bu gal men kirib chiqaman, siz o'sha yerda kutib turasiz. Ay! A, bilmaysan-ku qaytish. O'tiraman, uddalayman. A, puling bormi yoningda? Nima deb o'ylaysiz? A, yo'q, pulimiz bor. Biz boyvachchamiz. Mana. Ikkinchisidan 10 ga, topmi? Marhamat. Yaqaro, sal. To'xta, bo'ladi. Kapotni o'choramiz. Haydovchim, gaz quyyapti. Shaxsiy. Bo'ldimi o'ki? Ha. Rahmat. Aka, bizgina ham ulab yuboring. Hozir aka, bir daqiqa. Yaxshilab ulab yuboring, o'tgan safar chiqib ketgan. Ana chiqyapti. Delfin rang. Mana. Mana shu mashina. Ko'rmay qoldi. Ko'zi yaxshi ko'rmaydi-da. Achkisini taqmatdi-da. Hozir qaytadi. Hazillashdi. Hazilingni qo'ygin dedim-da. Qo'ymaydi, hazillashmaydi.
kuni edi. Hiqildog'imga keldingiz, har xil jinni-jinni g'azillaringiz bilan. Bular bo'lmaski kulasiz, bir narsalarni o'ylab topasiz. Yana bir og'iz gapirsiz yoki qanaqadir qiluv chiqarsiz, o'zimga javob bermayman. Tushuntira oldimmi? Hech qanaqa muammosiz meni uyimga olib qo'ying. Tushuntira oldimmi? Bo'ldi. Bo'ldi, ketdik. Lekin yo'lga tushishimizdan oldin bir sirni ochay. Boshqa bir og'iz so'z ham gapirmayman. Yana nima? Hozir. Hozir. Hech kim yo'q. Ana. Hop, qara. Kastim nima qildi? Jinnimisan? Qanaqa kastim? Bu frak. Xuddi Titanikdagi Jeknikdagi. O'sha filmni ko'rganmisan? O'sha filmni ko'rgandan so'ng to'yimda xuddi Jeknikidagi frak kiyaman deb orzu qilganman. Yaqinda to'yim. Bir yil ishlagan pulimga mana shu frakni sotib oldim. Qara, shunaqa qimmat turadimi bu? Dema. Bunga chang yuqish ham mumkin emas. Shuning uchun to'yimgacha asrab ochmayapman. Xo'p, bularni menga nimaga aytyapsiz? Nima aloqasi bor menga? Bilmadim. Qaytib kelganing uchun bo'lsa kerak. Qaytib kelmaysan, frakdan ajralib qoldim deb o'ylovdim. Shunga ko'nglim yumshab ketdi. Rahmat senga, yaxshi odam. Bo'pti, mayli, hech qisi yo'q. Mashinani o'ylamay shu frakni o'yladingizmi? Mashina meniki emas-ku? Kimniki unda? Bilmadim, pitakda kalta bilan turgan ekan olib haydab ketaverdim. Ketdik. Men sizga boshqa hazillashmayman dedim. Bu oxirgisi. O'tir. Ketdik, kechga qolyapmiz. Yaxshi odam. Yaxshi.
Ой. Halokatga uchrabmiz, rulda uxlab qopsidek-ki. Xudo ko'rsmasin. Nima qilyapsan? Odam uyg'otib, cho'chitib yubording-ku. Qanaqa odamsiz? Rulda ham uxlaydimi? Uxlaganim yo'q. Xurra yotvos-ku mana. Hozir ham yotvos mana. Yo'q, bu xurra emas, bu shunaqa qo'shiq bor, xur-xur deb nomlangan. Sherni o'zim yozganman lekin. O, menga qarang. Men sizga bo'yam aytdim, hazillashmayman bilan deb. Agar bordi-yu yana bir og'iz gapirsiz, yoki shu xur-xur degan qo'shig'ingiz harf bo'lsa ham og'zingizdan chiqsa, xudo ko'rsatmasin yana bir bor rulda uxlab qolsangiz. O'ldirib ketaman shu o'tlarda, tushuntira oldimmi? Murdingizni ko'mib ketaman, yaqinlaringiz ham topisha olmaydi, tushuntira oldimmi? Hazillashmay men bilan. Endi haydi. Haydi! Bo'ldi. Qayerga ketyapmiz? Samarqandga. Nega orqaga yuryapmiz? Aka, bir qoshiq qonimdan keching, iltimos, iltimos, iltimos. Meni o'ldirmang. Meni shu yerlarda o'ldiring, meni bo'ktirib, suvga bo'ktirib o'ldirmang. Suvdan yomon qo'rqaman aka. Siz shuni bilmaymi aka? Qiynab o'ldirmang. Umuman o'ldirmang meni. Hayda. Bo'ldi, tushundim. Bir narsani aytsam maylimi? To'g'ri, gapirib bo'ldim. Lekin ruxsat so'rash uchun gapirdim. Gapirmasdan ruxsat so'rash yo'lini o'ylab topa olmadim. Uzr, ko'p gapirib yubordim. Xullas, gapirsam maylimi? Yo'q. Tushunarli. Lekin juda muhimda. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tishim joizki, gapirmoqchi bo'lgan gapim siz uchun juda foydali. Gapiring. Meni ariga allergiyam bor. Ari chaqsa, hushimga ketib qolaman. Buni nimasi foydali men uchun? Meni ari chaqdi. O'zlariga kelyaptilar. Voy! Men o'ldim-a? Ko'zimga oppoqini chiroyli qiz ko'rayapti. Salom. Tuzumisiz? Voy! Sizam o'ldingizmi? Endi men gapirsam ham bo'laverar ekan. La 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 la. Hali hech kim o'lgani yo'q. Lekin do'stingiz sizni o'z vaqtida olib kelmaganlarida shunday bo'lishi mumkin edi. Rahmat sizga, yaxshi odam. Endi biz ketamiz, chunki shoshilyapmiz.
Ikki tura olmayman. Yo'q, sizga ruxsat bera olmayman. Hali holatingiz yaxshi emas. Hozir o'rningizdan tursiz, bu sizning hayotingiz uchun xavfli. Yaxshi qiz. Kutolmaymiz deymiz. Gap shundaki, mana bu bolani xotini homiladorda. Men uni uyiga xotini tug'masdan oldin olib tashlayman. Va'da berganman. Eng qizig'i, etiva xotini Samarqandda o'zi Toshkentda. Yo'q. Siz notori tushunmaydi. Unaqa notori. U uyga tez-tez borib kelib turgan. Ay, siz notori. Men hali notori tushunganim yo'q. Qizlaringizdan ko'rdim. Doqildiz. Nima yomon xayolga bordiz? Oppoq qiz. Xullas, men sizga ruxsat bera olmayman. Mana bu dorilarni har 2 soatda ichib turishingiz kerak. Mayli, siz bezovta bo'lmang, men o'zim bir amallab yetib olaman, sog'lig'ingizni o'ylang. Bo'ldi, endi ketdik. Ayolingiz homiladormilar? Ha. Mayli, eson-omon qutulib olsinlar. Rahmat. Xo'p. Alo? Qayerdasan? Yo'lakda. Tashqariga chiq. Qayerdasiz? Et, tashqariga chiqmunchi ko'p gapirasan, chiq, bo'la qol. Xo'p, chiqdim, endi nima? Chap tarafinga qara. Ko'ryapsanmi? Ko'rdim. Ke, bo'l, tez. Ha, keldim. Endi ketdik. Shifokorlar bilib qolmasa ham. Nima qilyapsiz? Men sizga ruxsat bermayman. Kim sendan ruxsat so'rayapti? Ha, eshitmadingizmi? Hayotingiz uchun xavfli deyishdi. Uni ustiga uxlab qoling deyapgandingiz. Yana uxlab olsangiz chirildi. Men shifokorlarning ko'zini shamg'ali qilish uchun o'zim uxlaganga soldim, deb. Tushundingmi? Uni ustiga shifokorlar har doim vohma qurishadi. Men senga vaqtida olib qo'yman deb va'da berdimmi? Va'dam ustidan chiqaman. Uni ustiga dorilarimni ham olganman. Aniq yaxshimisiz? Ha, aniq yaxshiman. Dori ichadigan paytim bo'ldi shekilli. Ichib oling. O'rindig'im tagida baklashkada choyim bor. Men. Rul ishlab tur. Ha? Rul ishlab tur. Shu bo'lsa kerak. İç. Benzin kubu. Oy. Benzin? O zaman aytdım mazası g'alatimi deb. Men choy aynib qolibdimi deb o'ylanman. Ha, shu yerga tushib qolgan ekanda bir baklashga benzin. Men uni qidirib yuribman.
Nimadir gumburladimi? Voy, menimcha ichimda gumburladi-yov. Ah! Haligi dorini benzin bilan ichsa bo'lmasdi. Ne to'xtadik? Boya mashina meniki emas deb g'azillashgandim. Esingdami? Ha. O'shanda g'azillashmagandim. Shuni endi aytyapsizmi? Oldinroq fursat bo'lmadi. O'g'irlaganmisiz? Ising joydami? Do'stimniki. Ijaraga olganman. Hujjatlarni qildirishga hali ulgurganim yo'q. Shuncha postdan o'tdik-ku. Bu jiddiy. Hujjat tekshiradi. Xo'p, endi nima qilamiz? Kesib chiqamiz. Yaxshilab o'ylarsang chiqadi. Nimaga men yetarsim kerak? Nima ko'z bu yo'lda yurdik, nega sizni boshlaringizga chiqdi? Kesib chiqamiz degandingiz. 2 soatdan beri yuribmiz shu yerda. Nega menga chiqiryapsan? Men seni uyga olib qo'yaman deb shu ko'chadan yurdim. Botib qoldim pilchillab. Telefonni ham quvvati tugadi, baxtini ham telefonni quvvati tugadi. Endi shunga ham men aybdorman, ha? Ha, siz aybdorsiz. Nimaga men aybdorman? O'zi qaysi gunohim uchun sizga xudo ro'para qildi bilmayman. Bilasizmi, men farzandli bo'layotganda oldida bo'laman deb kimga avvalo so'z berganman, kimga bilasizmi? Bergansan? O'zimga so'z berganman, o'zimga. Farzandimni har bir quvonchli damida yonida bo'laman deb va'da berganman. Tug'ilganida, ilk bor yurganida, tili chiqqanida, maktabga borganida. Bilasmi nega? Nega? Neki meni dadam hech birida yonimda bo'lmagan. Men tug'ilmasimdan oldin tashlab ketgan bizni. Men so'z berganman o'zimga, otamga o'xshagan ota bo'lmayman deb. Lekin sizni deb men uni oldi bo'la olmayapman. Bitta sena yoshligingda qiynalgan, ha? Qo'yni yarimta bo'lgan, ha? Bizda ham qiyinchilik bo'lgan. Bilasam nima bo'lgan? Yoshligimda meni kuchugim o'lgan. Kuchugim o'lgan. Tushundingmi? Har kuni ertalab turib, "Oqtoy! Oqtoy!" deb baqiraman u bir marta. "Vov! Vov!" deb ham qo'ymaydi. Tushundingmi? Shundan beri ko'ngil ketgan. Taq-tuq, yo'q ko'ngil. Menga qara. Ko'zimga ko'rma, narro yur, tushundingmi? Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Tushundingmi, narro yur menda. Tepare. G'irchin ekan. Boshqa misha solsam bo'lar ekan. O'zim ham aytdim. Nega bu 4 kishini pulini beryapti desam? Momo qol. Voy god! Ey xudo, o'zi yordam ber. Ha, bolalarim, nima bo'ldi? Assalomu alaykum, ota. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Adashib qoldik. Mashinamiz ham botib qoldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Arqoning bormi? Bor. Ula bir uchini. Nima qilmoqchisiz? Ula, ula. Xo'p. Tushunmadim.
mashinani eshakda tortib chiqarmoqchimisiz? Eshakni eshagi chiqib qoladi-ku. Eshakda bitta eshak kuchi bo'lsa, mashinada 70 ta ot kuchi bor. Otaxon, men rulga o'tiraman. Qani? Qih, jonivor. Gazni bosaymi? Ha? Voy. Ayt. Qo'yil meni tortib chiqardi ya. Eshakni ham moddiy kuch bor ekan. Motori necha o'zim bilan? Xudo yaratgan motor. Hech qanaqangi inson yaratgan motor unga teng kela olmaydi. Zo'rku. Yaxshiga tushadim, ha? O'zing yaxshi yigitsan-u, hazilni ko'p ishlatasan-da. Agar mana shu odatingni tashlasang, odamlar seni hurmat qilishadi. Sen ko'p chiqilaverma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, aytgandek, yaxshilab eshit. Endi bundan keyin hayvonlarga bo'yinbog' taqma, xo'pmi? Ular xursandchilikdan emas, bo'g'ilib bo'lishadi. Ular qayerdan bilar? Sen aytib qo'ydingmi? Yo'q. Ota, voy, Otaxon! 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 Qayerga g'oyib bo'ldilar? Menimcha Otaxon oddiy odam emasdilar. Ha. Kechagi Otaxon haqida o'ylayapman. Ismimni aytdilar. Yoshligimda kuzatib yurganmilar. Hayronman. Voy. Qaysidir ahmoqni balonni dumalab ketyapti. Voy, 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 voy. Bizni balon ekan. Don, don, ziki. Don, don, ziki. Don, don, ziki. Don, don, ziki. Ey bolla. Ey bolla. Ha. Shu yerdan balon dumalab o'tmadimi? O'tdi, o'tdi. Ha, o'tdi. Yo'g'e. Aha. Dumalam turburchimi? Balon ham turburchi bo'ladim, ahmoq. Ey, o'zing ahmoq. U ani mashina olib ketdi. Qaysi? An qizil mashinami? Olib ketdi, men ham ko'rdim. Rostdanmi? To'xtay, Damas orqasidan. Rahmat. Rahmat. Bizni balonni olib ketib qopsizlar. Insofingiz bormi? Ko'rdinglar bizdan chiqib ketganini. Nima? Kimda insof bor hozir o'zi? Biz balonni yerda olganmiz. Yer so'rasa qaytarib beramiz. Akala iltimos, men uchun bugun juda ham og'ir kun bo'ldi. Uyimga juda ham shoshayapman. Balonimizni beringlar, biz ketaylik. Tushunmayapti shekilli. Tushuntirasam? Tushuntirib yuboramiz. Necha daqiqa? Daqiqa? Daqiqa ham ko'p. Balonimizni beringlar, biz ketaylik. Kerakmas. Qo'ying, qo'ying. Bular bilan olishmang. Menda ortiqcha balon bor. Ketaveramiz. Mayli, balon sizlarga. Qo'ying, qo'ying. Qo'ya qoling. Nima qilasiz? Yaxshi gap tushunishmasa, o'zi tushunadigan tilda gaplashamiz.
من هم یامان من چون دیرمه ای بخچله شخیلنه قرس قرس شرق فرق قلبات وارم زخابمه چون دیرمه اوندن هپ اوی اوه گبلشمز ای دختر تنگه کریم از دودم اوشه بلانه اوی زال دیزو بروار سین بولردکو بناقه مشتلشش خیردن ارگنگن سن؟ شغلند درامن آلدر را قید میسن ما اینگه تو را بر قویگن بولردم خزرلرم کوین اینگه آمانگین خواب ما کتک ها بولد بولد کتک Jasur. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Hammaladiz. Qayda, qayda, qayda? Qayerga? Tug'ruxonaga. Keldik. Aha. Ha, nima bo'ldi yana? Ha? Ayolim tug'ib bo'lgan bo'lsa-chi. Zo'rku, nima qildi? Uni yonida bo'la olmadim. Uka. Hali hayot oldinda. Bu bilan sen yomon er, yomon ota bo'lib qolmaysan. Tushundingmi? Rahmat sizga. Baraqat. Boshlashma. Iya, to'xta. Menga qara, to'xtagin. Bu yoqqa kel. Nega? Kel. Kela qolsang-chi. Nima qilyapsiz? Hazır, kestim hiç. Ne bakılıyapsız? Hazır, hazır. Hiç kestim mi? Yo, men bunu... Hiç? Men bunu alalım. Nege? Siz bunu bir yıl pul yığı bakarsınız, men bunu alalım. Eyüke, yenge tolgen çakala, hem de hatın iğne aldı gem. Maşak oldu kresem mi? Gelleyin işletken. Hiç, hiç. Kestim mi? Hiç. Un colda. Hop, hop. Yalasti. Aha. Oh. Oh. Kyo bola qaqan. Baqma. Ana. Oy. Ota. Rahmat. Mayli. Bor. Boraqon. Rahmat menga. Yaxshi odam. Oğul mu ki, kız mı ki?
Qiz mı oğul? Qiz mı oğul? Oğul qiz oğul. Hazır ol çıkma. Sitor? Jasur aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sen tug'dingmi yo hali tug'madingmi? Yo, hali. Qornimni ko'rmayapsizmi? Menga telefonda boshlandi degandingku? Uma, sizni ko'rgim kelgandi. Nima? Sen nimasan sen? Bu kishini meni ko'rgisi kelganmish bu. Sen bilasan bir kun ichida boshimdan nima o'tdi? Bir tasavvuram qila olmaysan. Bir ahmoq shopir deb meni ichma to'lib ketdi dedim. Miya ishlaydimi? Men ahmoq bunga ishonib o'tirman. Ey yomoni men institutga tashab keldim. Jasur aka boshlandi. Jim. Jim endi men senga ishonmayman. Jim. To'g'ri o'qiganim endi bir tin bo'lishdi. Jasur aka. Qishdan haydavor. Menga qara. Uzr, lekin gapingni bo'lib qo'ydim-u? Boshlandi. Menimcha bu safar xotining seni umuman aldamayapti. Qara rangini oqarib ketganini. Nima? Boshlandimi? Boshlandi, yordam beringlar, kim bor? Bo'ldi. Nega tipirchilaysan? Nimaga tipirchilaysan? O'zing bosvol. Voy, boshlandi. Siz nafas olasiz, chiqarasiz, olasiz, chiqarasiz. Sen nega nafas olasan? Tug'iyatga senmi yoki u? Boshlandimi? Qo'rqmaymiz. Boshlandi, qaranglar. Boshlandimi? Qo'rqib nafas olmaysiz. Hozir boshlandi. Qoling. O'zda o'zi boshlanib qoldi. Yotda kutinglar, papasha. Yuring. Sen emas bu papasha. Men shu yerda bo'laman, sen to'g'rimi? Sen hech narsa o'ylamasdan bemalol tug'urgan, xo'pmi? Men shu yerda bo'laman. Xavotirlanma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'ldan buyoqqa yuravermagin. Boshimni aylantirib yubording. Bir joyda tur. Juda ham qop ketishda tinchlikmi kech qilib. Odatda bunaqa bo'lmasdi shakil. Xotirlanaverma. Hammasi joyida bo'ladi. Xotirjam bo'l. Xotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ana hamshira. Kechirasizlar, Jabborov kim? Men. Sen acha Jabborovmisan? Ikkovingizdan biringiz ota bo'ldingiz. To'xta. Umumiyimmi? Aniqini ayta olmaysizmi? G'azlashdim. Tabriklang. Ayolim ham farzandim ham yaxshimi? Ha, albatta. Ko'rsam bo'ladi. Onaning ham bolaning ham ahvoli juda ham yaxshi. Kirib ko'rishingiz mumkin. To'xting, ustingizga kostyum bilan kirish mumkin emas. To'g'ri, to'g'ri. Yechib kir. Bu rosa qimmat kostyumda. Rahmat. Ya, oq xalat kiyishingiz kerak. Ha, mayli. Mayli, sog' bo'ling. To'xtang, to'xtang. Ha? O'g'ilmi, qizmi? Qizaloq. Rahmat. Mayli, xo'p. Aytdim-ku. Vaqtida olib kelib qo'yaman dedimmi? Olib kelib qo'ydim. Hum. Asalligini. Shirinligini. Senga o'xshirgan. Sizga ham o'xshaydi. Jabborov. Endi bola ham, ona ham dam olish kerak. Mayli, xo'p. Ha, aytganday. Qabulxonada sizni bir yigit so'rayotgandi. Voy, haydovchi bo'lsa kerak. Sen dam ol, men shu yerda turaman. Men uydagilar xabarini beraman. Xo'p, mayli. Bo'pti. Voy, ishonam mana. Baxti? Jasur, tabriklayman o'rta. Tabriklayman. Umri bilan bergan bo'lsa, hamshirali yetishdi. Rahmat, o'rta. Xursand bo'ldim. Rahmat. Lekin yomon qilib qo'yibsan, telefonimni olib ketib qopsan-ku. Ichida qanchadan qancha kerakli narsalar bor. Shu kuni ko'rding-ku, xayol bilan yugurib chiqib ketdim. Kuni bo'yi telefon qildim, meni ham telefonim uchun, seni ham telefoning uchun. Ha, quvvati tugab qopdi o'shanga. O'zing nima qilyapsan bu yerda? Uyinga borgandim. Shu yoqqa ketganingni aytishdi. Samarqandgacha kelgan, shu yoqqacha kelib urdim o'rta. Uzr, lekin uzr. Mayli, chiqsi yo'q, chiqsi yo'q. Sen bu yerdagi ishlaringni hal qilgin.
Men borib fanlaringni, imtihonlaringni to'g'rilab qo'yaman, o'rta. Voy, rahmat, o'rta, rahmat. Voy, turjimi qara. Imtihonga borishim kerak-ku. Yomon qilib qo'yibman, o'rta. Mayli, tabriklayman yana bir bor. Sekin, ehtiyot bo'l. Uyingdagilarni ham tabriklab qo'ygan, lekin yomon qilib qo'yibsan. Mayli. Boya siz bilan kelgan odam mana buni tashlab ketdi. O'zi qani? Bilmasam qayergadir ketdi. Xo'p, rahmat. Suyunchisiga 3 kishini puli. Oke, Toshkentga yurasizmi? Yuramiz. Faqat juda ham shoshayapman, oke. Hozir o'tirib turing, 3 kishini oling. 4 kishini pulini beraman, oke. 4 kishi? Yetkazini bosgan shit. Ayolim ham xabardorligi olib, men yaqinlashganingizda bir chiqarsam. E? Natili. Alo. Alo, surat aka. Yes, Matur! Natsili! Gapini aytmadi-yu hali gapini. Nima deysan? Nozim otib qo'ydik. Ha, buni hozir ham otib osman. Hozir ham otib osman. Menga qaraysiz gapiryapman. Kulgunga kulgun kelyapti deyapti so'zdan. Bosib olamiz. Chidadan biroz to'xtamadik-ku. Davlat. Stop bosaryim. Yetkazini bosgan shit.